Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli baliqchilar. Chinoz baliq kanalining ashaddiy qadrli aziz muxlislari. Bugun 2025-yil 15-mart haftani shanba kuni Toshkent viloyati Chinoz tumani Chinoz baliq bozoriga keldik. Hurmatli akalar, baliq bozorida narx-navoni tanishamiz. Xudo xolasa ekran uzoqlashmasdan like'larni bosasizlar. Biz xalq xizmatlarimiz ketdi birgalikda. Baliq bozori boshlangan hurmatli akalar. Soat ertalabki 2 da boshlanyapti. 2:30 da boshlanyapti bozor. Mana bozor hozir soat 5 bo'ldi. Adashmasam ancha yengillashib qo'ygan. Kirib kelyapmiz, xudo xolasa baliq bozor mana. Assalomu alaykum hormaylar. Sazan baliqlari necha kilolik aka bular? 1,5 yog'li yo'qsiz. Qancha narxi? 55 ming. Gap. 55 mingdan. Mana bular kichkinaroq, ha? Bularning qanchadan bular? 38. Mana bular qanaqa baliq? Sudak. Qiltirishli baliq qancha? 60 ming. Gap yo'q. Ilon baliqlar kattasi kelibdi aka, ilon baliqlar. Qancha bo'lyapti? Bular 3-4 kilolikmi? 3 kilolik bor. 3 kilo bor, 55 ming kilo. Sazan qancha mayda sazanlaringiz? 40 ming. Bular 7-8 ming. Baliqlar narxini eshitdingizlar. Ko'proq olganga kelsa joylari bor, ko'proq olaman deganlarga. Shu yerga joy bor. Bo'ldi. Charchabaylar savdolarni bersa, kuninglar xayrli sog' bo'ladi. Assalomu alaykum o'rmon aka. Yaxshimisiz? Kayfiyat yaxshimi? Sazan baliq yiri kerak. Bu 3 kilolikmi? 4 kilomi? 3 tepa. Qancha bo'lyapti aka? 75 ming. Bularchi men bilan bir baliq qancha? Bular 45 ming, 1,5 bira. 3 tepalar 75 ming. Arzon bo'lgan joyga kelishlar joyi bor. Bo'larga 70 taqalgan. Taqalgan 70 ekan. Sazan baliqlar. Charchaban sog' bo'ling, savdingiz berib ko'ringiz xayrli bo'lsin aka. Assalomu alaykum hormon aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Sazan baliqlari keldi, xudo xolasa. Yiriga. 3 tepa aka bu? Kilosi qancha bo'lyapti aka? 70 ming. 70 ming so'm, xudo xolasa narxi. 3 tepa sazan baliqlar, yog'li yo'qsiz. Yo'qsiz, ha? Daryoniki. Hurmatli akalar, sazan baliqlari 70 ming kilosi, xudo xolasa mazaqlaydigan baliq shu bo'ladi. Gap yo'q. Charchamang, sog' bo'ling, savdingiz kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Sudak kattasi aka, bu necha kilolik sudak? 6 kilolik sudak. 6 kilolik. Qiltirig'i yo'q, yumshoq baliq. 85 ming kilosi. Ayda qildan olib. Mazaq yeydigan baliq. Gap yo'q. 85 ming kilosi. Yo'q, kampas. Mazaq yeysiz. Ilonlarimiz bor mana. Ilon baliq qancha bo'lyapti aka mana? 50 ming ilonlar. Bu necha kilolik bular? 3 kilo, 2,5 kiloli ilonlar. Sazanlarimiz bor mana 45 mingdan. 45. Maysa qancha kilo bu? Necha kilo? O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz ham bor. 6-7 mi? 700-800 gramm. Malades. Gap yo'q aka. Mana bu katta ilon baliq qancha aka mana? 55 ming. 6 kilogacha. 6 kilo bo'lsa 55 ming kilosi. Malades. So'raganlarga modellarni beramiz, yetkazib berishimiz mumkin. Bormi? Ayting nomeringizni aka. Mabodo baliq kerak akalar, ilon baliq, xalsoluk, sudak kerak akalarga o'tirib raqam qoldi. Ayting nomeringizni aka. 97lik 549 3377 ismingiz? Akrom aka o'zlari, shef o'zlari. Aka biz aloqa chiqasida Liboy baliqda respublika bo'ylab O'zbekiston bo'ylab joyga gap bo'lsin mana. Pulini oldin olasizlar, keyin savdo bo'ladi. Charchamang, sog' bo'ling, savdingizni bersin. Assalomu alaykum hormaylar. Shot aka o'zlari mana baliqlar olib keldi. Yangi partiya keldi Shot aka bu. Sazan baliqlar zo'r mana. Daryoniki ekan. Yo'q, Daryoniki ekan. Aka narxi qanaqa bo'lyapti? Ular 60 mingmi? 58 ming. Kilosi 58 ming. Bu qayerdan keldi aka? Kaspiymi xalasi? Bu yerda juda ko'p mana. Ko'ringlar, juda ko'p baliqlar bor, Kaspiydan kelgan. Aka bitta yashil ichkira bo'ladi? Ha, torchyapti, ko'raylik mana, torchyapti bitta yashilni. Uchtasi 64,5. uchta yashilga 64,5 ko'rsatdi. Gap yo'q. Kaspiydan kelgan baliqlar tortishdi 69,5 ekan, 69 u 75. Gap. Baliqlarni ko'ringlar, baliqlarni yeymanlar, sazanni zo'rlari 63 kilo. Bir kilolar 50 ming. Kattarog'i? 1,5 kiloli 60 ming. Bular 1,5 aka? 1,5.
Charchamaylar, sog' bo'ling, savdolarimiz kuninglar xayrli bo'lsin. Hurmatli tasolo baliqlari bular aziz boydiki, xudo xolasa, bu yerda 13 ming ekan bugun kelasi, 13 mingni tasolo baliqlari. Demak bu 5 dan 7 gacha, 5, 7, 700 grammlik, 600 grammlik baliqlar. 13 ming. Ko'proq olganga kelsa joylar bormi aka? Ko'proq olsa kelishtiramizmi? Ko'proq olganlarga kelishtirib beradi. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon. Savdo chetda bo'ladi faqat. Savdoni Chinoz baliq bozorida bo'lar ekan, qoldirishmas ekan telefonlar mana. Charchamaylar, savdolarimiz kuninglar xayr. Yangi partiya ketib ko'ramiz. Hurmatli aka, yangi partiya keldi. Amur balig'i asosan bu yerda. Amur, sekro, oy. Masa chirodatdi. Shep qancha narx qo'ydinglar bunga? Hali chiqmadi endi. Qanday endi qo'yishadi, xudo. Amur asosan bu yerda. Amur balig'i ichida gap yo'q, yangi partiya keldi. Mana ko'ringlar. Sacha shotsi. Afrika laqasiga yetib keldik. Afrika laqasi har doimgidek mana. Olmaylar, assalomu alaykum. Bu yerda 2 xil sorti bor. Yirigi bor, maydasi bor mana. Yirigi maydasi qo'yildi. Bugungi narxlar qancha bo'lyapti, chep? 21 mingga yirigi, 20 ming maydasi ekan mana. 21 ga 20 ming maydasi qo'yildi. Güzel maydaroq. Bular 1 dan 1,5 gacha. Bular esa 2 dan 3 gacha, 3,5 gacha ekan. O'zasiz kelib qolib sot. Kerak oldinglarmi? Yo'q, xolos. Barakasi bo'lsin. Mayli, bozorlarimiz charchamaylar, sog' bo'linglar. Shep, assalomu alaykum, hormaylar mana. Bu yerda Afrika laqasi mana. Shep o'zi charchamaylar, sog' kayfiyatlar qalay? Ulug'a yon kunlar charchamaylar ro'zasi so'p aka. Hechmisiz bardamlik ishlar bo'lyapti, malades. Oka nechta kirali bular? Bular birdan tepa bular. Birdan tepa, birdan 1,5 gacha xudo xohlasa. Afrika laqasi. Toza svej bugun keltirilgan. Oka narxi qanaqa bo'ladi? 18 ming euro. 18 ming. Gap 18 ming so'm. Mana davomlashda 18 ming. Yeriga qolmadimi aka? Yo'q, yerimiz qolmadi. Qolmadi. Faqat bugun sredniy mayda. Ha, sredniy mayda. O'laman degan, bu yerda tashqari sazanlar bor. Sazanni ko'ringlar. Aka bular necha kelali sazanlar? Bular 1 kilo 300 400, 1,5 mana shunaqa bular. 1 kilo tepasi. Yo'q, 1 kilo 300 dan tepasi. 1 kilo tepa 1,5 gacha. Ha. Yog'li yo'qsiz. Bular 5% li bular. Intensiv DBKga bog'liq. 55 ming beryapti. Kilosi 55 ming. Sveji mana nafas olib ketdi. Gap yo'q. Qiziqqanlar uchun alohida maxsus reportaj. Qiziqqanlar telefon raqam qo'yamiz shu. Ayting nomeringizni. 97lik 719 46 91. Akamiz ismingiz nima? Oybek aloqasilar, xohla Afrika laqasi, xohla sazan, xohli bo'lmaydi qilib berasizlar. Faqat pul oldindan kelib tushadi, kartaga keyin hali. Shunaqa savdo, narsa yo'q. Aka charchamaylar, sog' bo'ling, savdolarimiz kuninglar qolsin. Aka mana shep bo'zadi. Shep charchamang, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hormaylar. Shep bo'zlari mana akamiz el xizmatida. Charchamay, ismingiz kim edi aka? Xayrullo. Xayrli akamiz sazan baliq olaman deganlarga sazan baliqni chirtib zo'rini qilib beradi. Yog'li, yo'qsiz. Libo variantda qilib berishadi aka, to'g'rimi? Mana. Sazanni mana ko'ringlar. Ingichka bo'ladi. Yo'qsiz. Bunaqa so'y qattiq bo'ladi. Shep bo'zlari ham yaxshi tushunadi baliqqa. Gap yo'q. Baliq qiziqqanlar, baliq olaman deganlar Murod aka va Xayrli aka, to'g'rimi? Baliqshunos ham bo'ladi. Baliq bo'yicha professor. Yog'li, yo'qsiz, liboy tanlab berishadi. Xohlagan baliqlar. Aka narxi o'zi qanaqa bo'lyapti? 58 berdi. 58 bugungi narx. Yo'qsiz bugungi narx. 58. Ko'proq olaman degan tushadigan joyi bo'lsa, 50 kilo 60 kilo olaman deganlarga, to'y qilib hazar qilaman deganlarga gap yo'q. Hurmatli akalar, kelasizlar, yangi shu Chinozga kirib kelgan akani qidirasizlar, ikkita akani. Shep o'zlari ana el xizmatida. Chiroyli qilib, kelishtirib, muomala qilib berishadi aka. Olmasiz ham olganda o'qib ketasiz. Ha, yashab. Gap yo'q aka, charchamaylar. Sog' bo'ling, salomat. Aka baliqlarni bozorlarni bersa charchamaysiz. Salomat bo'ling. Sog' bo'linglar aka. Akamiz ham 3-sheriklar bu akamiz. Mesin laqalar keldi. Hurmatli akalar, mesin laqalar sotilyapti. Bular 2,5 3 atrofida. 55 ming kilosimi? 75 ming kilosi. Ya, 75 ming kilosi. Laqqa so'raganlarga Messi laqqa 75 ming kilosi 3 tepa. 2,5 3 atrofida. Charchamaylar savdolarni bersin. Sazan balig'i taxlab qo'ysa aka, saqlang, taxlab qo'yishdi, chiroyli qilib. Necha kiloli bular? 2,5 tepa. Malades. Narxi qanaqa bo'ladi? 65 ming so'm.
Arzon bo'ladimi san? Ko'proq olganlarga. Ko'proq olaman deganlarga kelishib beradi. 60 ming qilib beradi. 55 chi. Tushmaysizmi? Demak 60 ming taqalgan narxi. Yog'li yo'qsiz. Qayeri baliq aka? Guliston baliqlari, sazanlar, faqat sazan aka bu yerda asosan. Charchamaylar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli o'tsin. Assalomu alaykum. Mana laqqani kattasi keldi. Eng katta deganda ham 10 kilo bormi? 9 kilo, точно 9 ga chiqadi laqqa. Narx qancha bo'pti? Noz opa? 110 ming kilosi turishimi? Kilosi 110 ming 9 kilo laqqani. Qarang, baland uzunligi 1 metr bor-a? Gap bor. Ko'ringlar, yonimda o'tiraylik, mana 1 metr atrofida. Charchamaylar, savdolarimiz kuninglar xayrli bo'lsin, sog' bo'ling.